Assalomu alaykum, adi. Va alaykum. To'xta. Bu yoqqa kel. Labbay, adi. Menga qara, ertadan boshlab boksga borasan. Men boksga qiziqmayman-ku, adi. Voy, sen boksga qiziqmaysanmi deb so'radimmi sendan? Borasan, bo'ldi, borasan. Har doim mana shunaqa deysizlar, men o'zim qiziq. E, kir ichkariga, qiziqishingga sani. Sanga hadya. Assalomu alaykum, adi, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. E, bu yoqqa kel. Ho, adi. Boksing qalay bo'lyapti? Yaxshi bo'ladi. Man bolani taniysanmi, Husanov? Qara, gelik padarka qilish futbolist bo'lganiga. Dilshod keyin borib futbolist. Shu an gaplashib qo'yganman, ertaga borib futbol o'ynaysan. Adi, men boksga berib, adi, o'ylab gapiring. Endi orzu havaslarim. E, kirgin ichkariga. Assalomu alaykum, adi, yaxshimisiz? A, keldingmi? Bu yoqqa kel, o'g'lim. Kim bo'ling endi, a? Kim bo'ling? Futbolga bor dedingiz, boksga bor dedingiz. Endi kim bo'ling? A? Shaxmatga boraymi? Yo, a, kamondan o'q uzaymi? Suzishga boraymi? Gitarist bo'laymi? Yo, ashula aytaymi, a? Gul, uzr. A, kim bo'ling? Yo'q, sizlarga meni qiziqishim bir tiyin. Sizlarga faqat pul bo'lsa bo'ldi. Mendan kimdir so'radimi? O'g'lim, nimaga qiziqasan deb, a? Yo'q. To'xta, bolam. Ho, adi. To'g'ri aytyapsan. O'zi nimaga qiziqasan? Topgan kasbing shu bo'ldimi? Qiziqishingga sani. Qaytib kelmagin uyga. Tushunmaysizlar deyman. А мы все дальше живем, курим и пьем.